Hammaga salom, bu garderob ko'rsatuvi sizlar bilan Malika Tayirova. Bu urfga murojaat qilishim yana hali haddim sig'madi. Джинсы шим, кружевали ко'ylak. Garderob sahifamizning mehmoni men, Umidaxon. Keyingi savolimga esa hech kim javob bermagan. Kaningiz. Boshlaymizmi? Senirsam, ozsam, voz keladi bu. Kamarlarini o'g'irlaydimi? Yo'q, o'g'irlar. Sizlar bilan Malika Tayirova edi. Bugungi mavzuyimiz juda ham qiziqarli, eng muhimi foydali va amalda kerak bo'ladigan mavzu. Xullas, vaqtni cho'zmasdan boshlaymiz. Ketdik.